Demek kombinatorikamızı 5-chi bo'limi, ya'ni takrorli kombinatsiyalarda qolgan edik. Xo'p, demak, takrorli kombinatsiyalar. Takrorli kombinatsiyalarda, xo'p, albatta elementlar o'sha yoki o'sha nima deydi? Elementlarda unda qanaqadir bir boshqa o'sha jism yoki modal bo'lishi mumkin, o'sha takrorlarni kelishi ushlab, bir xil turlarini. Bu yerda CM dan K tip pozitsiyasiga qo'yib qo'ygan. Bilasiz, CN dan K borada u takrorsiz kombinatsiyalar degani. Yani bu yerda CN dan K tepasiga agar chiziqcha qo'yib qo'yilgan bo'lsa, bu yerda o'sha chiziqcha qo'yilgan o'sha elementlari takrorlanib kelishini ko'rsatadi. Bu yerda M elementlar turlari, element turlari, ya'ni. Xo'p, K esa o'sha so'ralgan kataliklar soni. Xo'p, o'sha kataliklar. Demak, bu yerda CN dan K tepasiga qo'yilgan bo'lsa, demak, formula shu ko'rinishdagi, buni takrorsiz kombinatsiyalar ko'rinishidagi formulaga o'tkazish uchun deyapti. M plus K minus 1 olasiz ekan, ya'ni shuncha elementdan K taliklar tuzilyapti degan o'sha gruppalashlarga, o'sha kombinatsiyalarga o'xshash holatga keladi. Demak, C M plus K minus 1 dan K talik tuzishga o'xshaydi. Bu degani bilasiz, formula nima pastdagi M plus K minus 1 elementda o'sha faktoriali taqsim K faktorial va bundan K ayrilgan, ya'ni M plus K minus 1 dan K ayirsak, M minus 1 qoladi, shuni faktorialga bo'lib qo'yish kerak edi. Demak, bu takrorli kombinatsiyalar. Takrorli kombinatsiyada demak, M ta elementdan K taliklar tuzilishini so'raladi, faqat bu yerda o'sha elementlar takrorlanib kelishi kuzatiladi. Demak, bilasizki, misol uchun aytaylik, ABCdan aytaylik, nechta misol uchun to'rt taliklar tuzish mumkin, to'rt talik guruh tuzish mumkin degan savol qo'ysak, bu yerda o'ylab ko'ring. O'zi 3 ta element bor. 3 ta elementdan nechta to'rt talik tuzish mumkin? Bu degani bir xil elementlardan olish mumkin degani. Misol uchun to'rt talik demoqchimanki, misol AA yoki BC ko'rsak, mana to'rt taliklar tuzish mumkin. Demak, biz takrorli kombinatsiyalarda mana ko'rib turasiz, A elementi 2 marta kelyapti. Mana shunaqa holatdagi o'sha kombinatsiya, ya'ni guruhlashlarni ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Demak, takrorli kombinatsiyalarda shuni o'rganamiz ekan. Xo'p, demak, e'tibor berasiz. Misol 4 xil, demak, kitobdan necha usul bilan, demak, 7 kitobdan iborat to'plam tuzish mumkin degan savol qo'yilyapti. Demak, e'tibor bering. 4 xil kitob. Bu yerda elementlar turi 4, ya'ni M teng 4 olasiz. Bu degani 4, bu yerda o'sha kitob turlari necha xil? 4 xil. Demak, lekin u kitoblar cheklanmagan miqdorda. Chunki 4 ta kitobdan bilasiz 7 ta tuzib bo'lmaydi. Lekin o'sha 4 ta 4 xil kitobdan bir nechta berilgan bo'lsa, aytaylik, bu yerda kitoblarni nomerlab chiqadigan bo'lsam, 1-chi kitob, 2-chi kitob, 3-chi kitob, 4-chi, 4 xil kitob mana. Lekin 1-chi kitobdan bir nechta, 2-chi kitobdan ham bir nechta, 3-dan ham bir nechta, 4-dan ham bir nechta bor. Bular cheklanmagan miqdorda bor deb tasavvur qiling. Faqat shulardan 7 tali tuzishimiz kerak. 7 tali deganda, misol uchun, xolasiz 2 tasini 1, aytaylik, 3 tasini 2, oxirdagi misol uchun 2 tasini misol 4dan oldik deylik. Mana misol uchun 2 ta, 3 ta, 4 ta jami o'sha 7 ta kitob bo'lyapti. Demak, o'sha 7 ta 7 xil o'sha kombinatsiya tuzyapmiz. Demak, bu yerda takrorlik kelyapti, ko'rasiz, 2 ta 1, 3 ta 2 va 2 ta 4 kelyapti. Demak, formulada bu yerda mana M teng 4 va nechtalik so'ralyapti? 7 talik. Ya'ni bu yerda K teng 7 ligini esdan chiqarmaysiz. Bu yerda K 7 hisoblanadi. Xo'p, demak, e'tibor bering. Demak, formulamizda CM dan K yozganimiz tepasi chiziqchasi bor edi, to'g'rimi? Buni o'tkazdirish nariga o'sha takrorsiz kombinatsiyaga o'tkazdirish formulasi esa CM plus K minus 1 va K talik tuzishga o'xshab ketar edi. Demak, bu yerda M teng 4, K teng esa 7. Demak, formulaga qo'yapmiz C o'sha M dan K chiziqchasi bilan, albatta, ya'ni 4 dan 7 chiziqchasi bilan yozasiz va buni o'sha takrorsizga o'tkazdirib olish uchun 4 7 ni qo'shib 1 ayirasiz. 4 7 4 plus 7 minus 1 va nechtalik 7 talik tuzish kerak edi, o'shanga qo'yamiz. Demak, suratda 4 plus 7 minus 1 ning faktoriali taqsim 7 ni faktoriali va bundan buni ayirsak 4 minus 1 ning faktoriali bo'lishi kerak. Demak, hisoblab qo'yamiz, 4 plus 7 11 bir ketsa 10 faktorial qolyapti suratda. Maxrajda 7 faktorial va ko'paytirilgan 3 faktorial. 7 faktorial bilan bilasiz, 10 faktorial qisqarib ketsa, o'sha 10 faktorial degani 19, 8 va 7 faktorial degani, shuning uchun 10, 9 va 8 qolyapti. Maxrajda 3 faktorial degani 1, 2, 3 ni ko'paytirsak, ya'ni 6 hisoblanadi. Xo'p, 6 bilan aytaylik 8 qisqarsa 3 bilan 4 qolyapti. 3 bilan 9 qisqarsa 3 qolyapti. 3 kere 4 12 va 10 ko'paytirsa 120 xil usulda 7 talik kitoblar to'plami tuzish mumkin ekan. Bor yo'g'i 4 xil kitobdan 7 talik to'plam o'sha kitoblar tuzish uchun, demak, shuncha xil imkoniyatimiz bor ekan, 120 xil. Demak, ko'rib turibsizki, takrorli, demak, kombinatsiyalarda o'sha elementlari nima takrorlanib kelishi ham mumkin. Guruhlash, xulosa gruppalash
Demek, ana, hop, keyingi misolimiz, to'rt xil rangdagi sharlardan necha usulda oltita shardan iborat to'plamlar tuzish mumkin degan savol qo'yilyapti. Demak, to'rt xil o'zi to'rt xil rang bor. To'rt xil rangdagi shardan, lekin xohlagancha bor. Aytaylik, misol uchun qizil shardagi qizil rangdagi o'sha sharlardan bir nechta bor, bitta emas, ikkita emas, xohlagancha bor deb tasavvur qiling. O'sha misol uchun ko'k rangdagisi ham xohlagancha bor. Bular cheklanmagan, xohlagancha bor. Lekin biz şulardan o'sha, demak 6 tarif tuzishimiz kerak ekan, 6 talikda, demak o'sha nech xil usulda tuzish mumkin 6 talikda deymiz. Demak bizda elementlar xillari jami 4 xil. Demak bu yerda m teng 4. Bizdan nechta talik so'ralyapti? Bizdan 6 talik so'ralyapti. 6 talik so'ragan uchun k teng nima deysiz? 6 deysiz. Mana bu yerga misol uchun chizib qo'yganman. Misol 6 talik bitta to'plam chizib qo'yganman. 2 ta yashil, 3 ta ko'k va bitta qizil rangdagi. Qora bo'lmasa ham bunaganda 6 talik tuzilyapti. Lekin o'sha 4 xil rangdan iborat o'sha gruplash. Demak biz 6 yu 4 tuzishimiz kerak ekan. Bu yerda m teng 4 va k teng 6 bizda formulamiz bor edi. M dan k tepasi chizig'i qo'yib qo'ygan edik-a. Demak buni davom etamiz. O'sha formulaga ko'ra, ya'ni 6 4 ta elementdan 6 ta tuzishimiz kerak. Demak, xo'p buni davom etadigan bo'lsak 4 plus 6 minus 1 va 6 ta tuzishimiz kerak. Endi takrorlashni o'tamiz. Demak 4 plus 6 minus 1 dan 6 tali tuzmoqchimiz. Demak 4 plus 6 minus 1 ning faktoriali, taqsim 6 faktorial va 4 plus 6 minus 1 dan 6 ni ayirib qo'yamiz. 4 plus 6 minus 1 dan 6 ketadigan bo'lsa 4 minus 1 faktorial qoladi. Xo'p, suratda 4 plus 6 minus 1 degan 9 faktorialmi? 9 faktorial taqsim 6 faktorial va 4 minus 1 emas, 3 faktorial ekanligini bilishimiz mumkin. Demak 9 faktorialni bilasiz, o'sha 9, 8, 7 va 6 faktorial ko'rinishda yozib olish mumkin. Marjdagi o'sha 6 faktorial va ko'paytirilgan 3 faktorial ko'rinishda 6 faktorial hisob ketadigan bo'lsa, 3 faktorialimiz o'zi 6 ga teng. Ya'ni 1, 2, 3 ni ko'paytirmasa albatta. Xo'p, 3 bilan 9 ketsa 3, 2 bilan 8 ketsa 4, 3 kere 4 12, 12 kere 7 miz. Demak 70 14, 84 xil usulda, demak o'sha 6 talik o'sha to'plam hosil qilishimiz mumkin ekan. 84 xil. Demak qarang, 4 xil shardan 84 xil o'sha rangdagi 6 tali tuzishimiz mumkin o'sha to'plamlardan. Demak, takrorli kombinatsiyalar bo'yicha shu edi. Bunga ma'lumotimiz unchalik ko'p emas. Bizni kuzatib boring. Biz yana shu kombinatorika bo'yicha bir chizmali geometriya shaklidagi misollarni keyingi o'sha bo'limlarimizda tashlab boramiz. Hozircha e'tiboringiz uchun rahmat.